Tinchlikmi? Ketyapman oyi. Qayoqqa ketyapsan? Muzaffarning yoniga. Xudoyim. Men kecha shuncha gapni qayerga gapirdim? Oyi, axir nega tushunmaysiz? Men Muzaffarni yaxshi ko'raman. Sharmanda bo'lamiz-ku axir. Nimalar deyapsan? Bizni o'ylayapsanmi hech? Oyi, nega tushunmaysiz? Men Muzaffarni yaxshi ko'raman deb sizga necha marotaba aytdim. Odamlar nima deydi? Qo'ysangizchi oyi, odamlar, odamlar qachongacha odamlarning gapi bilan yashamoqchisiz? Odamlar har doim gapirishgan, bundan keyin ham gapirishadi. Jon oyijon, qizingizga ruxsat bering. Mana ko'rasiz, men albatta baxtli bo'laman. Dadamga aytsangiz ruxsat beradi, dadam. Oyijon, iltimos, ruxsat bering, dadamni ko'ndirib bering. Muzaffarni yaxshi ko'raman, u ham meni yaxshi ko'rsa, kelajakda farzandlarim O'chir! Tarbiyasiz, o'chir! Qizim. Qizim, jon qizim. To'g'ri tushun, jon bolam. Axir biz seni shu umidlarda katta qildikmi? Odamlar nima deydi? Biz hushingga yig'ib ol, jon bolam. Bizni to'g'ri tushun. Jon bolam. Siz qanaqa onasiz, a? Nega baxtimga to'sqinlik qilaverasiz, oyi? Nimaga meni baxtimni ko'ra olmaysiz? O'z farzandingizni baxtini ko'ra olmaydigan qanaqa onasiz? Nima sabab borki menga to'sqinlik qilyapsiz, oyi? Nega? Bo'ldi. Nega, oyi? Nimaga to'sqinlik qilyapsiz? Gapiring. Senga haqiqat kerakmi? Kerak. Bo'lmasa eshit. Muzaffarni chaqaloqlik paytida onasi chirillatib tashlab ketganda, men uni mana shu ko'kraklarim bilan emizib katta qilganman. Tushunyapsanmi? U seni akang bo'ladi. Qanday qilib inson o'z akasiga turmushga chiqishi mumkin? Oyi. Siz nimalar deyapsiz, oyi? Ha, bolam. Bu haqiqat. Meni olib qolish uchun mana shu yolg'onlarni to'qib chiqardingizmi? Yo'q, jon qizim. Siz qanaqa onasiz, a? O'z qizini baxtini ko'ra olmaydigan, o'z qizini baxtiga to'sqinlik qiladigan, o'z qizini yo'lini to'sadigan qanaqa onasiz? Meni siz ham, otam ham hech qachon to'xtatib qola olmaydi. Baribir ketaman. Pasportimni bering. Ketasan, a? Ketaman. Yaxshi. Mana bu pasport. Bering. Bu pasport seniki ham, uniki ham bo'lmaydi. Men bu pasportga o't qo'yaman, eshityapsanmi? Nima qilyapsiz? Qo'y, Oyi, to'xtang! Seni baribir o'shani oldiga ketasan, a? Qiz boqqandan ko'ra it boqsam bo'lmasmidi? Yo'qol. Yo'qol, ko'zimga qaytib ko'rinma. Oyijon, kechiring. Jon oyijon, kechira qoling. Men ahmoq qizingizni kechiring oyi. Qizim. Sizni juda ham yaxshi ko'raman, jon oyijon. Kechira qoling oyijon, iltimos. Meni kechiring oyi.